Yo'q. Kim bu? O'sha Behruz akani transhida 200 tadan ko'p odam o'tiribdida, billat deyman, o'chir, o'chir deyman, Shodiya deyman, lesbiyanka hech qanday Shodiya yozaman deb to'xtamay deyman. O'yin edi-ku, hazillashgan-ku. O jinni, hatto hamma bildiyu, hamma ichidagini aytyaptida. Voy, asablarim buzilib ketyapti o'sha narsani eslaysam. Jinni, man seni ko'rmayman-ku. O'rtog'imsan-u, jinni. И Sevdona qara, kecha transda "Apam, apam" deydida, yana bu gapni qaranglar, necha yosh kichkinasan? Opam degi. Apami, opami. 4 yoshmi? 2 yoshmi? Yoshlar to'y. Voy, o'l. Mana bo'lmasam sizlarga. Opa degan hopmi mani? Yoshlar hozir nima bo'lib chiqasan, bilasanmi? Bo'ldiqiga allo. Va yoshlar tubi bor, yoshlaringga qaragin, yoshlaring siyib ham bermasa kerak sanga, biladi. Alyona, успокойся. Bechora nima, Shodiya yerga kirib ketdi. Hozir rakina ichiga kirib qo'yg'alab berib qo'yadilar. Hozir. Baxtiga. Hazil, hazil, hammasi hazil. Guli qayerda? Astag'firulloh deyapti, voy. Man qochdim boshdan. O'tiraver, Alyona. Nimaga qochyapsiz? Duxman keldi, o'lsam. Yo'q, ular SMSlarini qarayaptimi? Jim bo'lsin, ayting bu. Alyona. Yo'q, Sevda, tushunmadim. Birovni gapirib turib jimdiryapsizmi manga? Bo'ldi, boshqa odam qilmayman bilan. И man birov bo'lib qoldimmi, Sevda? Sevda chetiga gapiringchi, man birovmanmi? Birov sizdan chiqib ketaman. Voy. Chiqma, mayli, mayli, asalim, o'tiraver. Asalim, Alyona ham asalim. Eshitdingmi? Так что birovlamagin. Oy, gapirishni qara, unaqa gapirma, g'alati bo'lib qolyapman еще. Birovlamagin. Bo'ldi, просто kulishyapmiz. Kechki payt еще. O'lib ket, o'lib ket. Yaqinda man Toshkentga Sevdani oldiga boraman. Voy, hali 23 emas. Bemalol. Yo, 23-da Nasrim yo'q bo'lib qoldi. Bir Nasrim boraman. Gapni qara. Yo'q, boramiz. Sevda, Sevda boraman.